Bugun sizlar bilan qaysi yoqilg'i bilan uyni isitish arzon yoki qimmatga tushishini ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Uning uchun biz 5 ta yoqilg'ini oldik. Gaz, elektr, o'tin, ko'mir, propan bilan solishtirib chiqishga harakat qilamiz. Undan tashqari hammani qiziqtirayotgan тепловой насос bilan isitish arzonga tushadimi, qimmatga tushadimi, o'shani ham ko'rib chiqishga harakat qilamiz hisob kitoblar bilan birga. Buning uchun biz qiyos qilib oldik. 24 kilovatli uy ehtiyoji bor. O'shanga nisbatan har xil hisob kitoblar qilib chiqishga harakat qildik. Uning uchun biz limitlarni ham hisobga oldik. Ko'rayotgan bo'lsangiz, gazni limiti bilan расход ini ham ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Uning uchun uyimizni issiqlik yo'qotilishi 24 kilovat deb hisobga olganmiz. 24 kilovat energiya olish uchun o'rtacha 276 metr kub soat gaz расход qilamiz. 276 metr kub расход ni 18 soatga nisbatan ko'paytiramiz, chunki kechqurun boshqacha, kunduz boshqacha harorat bo'lgani uchun o'rtacha proporsiya qilib 18 soatga nisbatan ko'paytirib yubordik. Umuman bir sutkada 49,68 metr kub расход qilar ekanmiz. Misol uchun, sizni uyingizda boshqacha issiqlik yo'qotilishi bo'lsa, 50 kilovat котёл qo'ysangiz, misol uchun, mana shu son sal boshqacharoq ko'payishi mumkin. Buni shablon qilib olsanglar ham bo'ladi. Xullas, umuman olganda bir oyda 1490 kub gaz расход qilar ekansiz, agar 24 kilovatlik котёл qo'ysangiz, 24 kilovat расход ingiz bo'lsa. Umuman olganda hamma limitlar bilan hisoblab chiqdik. 500, 990 va hokazo va hokazo. 24 kilovatlik котёл ingiz bir oyda quyidagi limitlar bilan, ekranga limitni chiqarishga harakat qilamiz. Bir oyda gaz sarfimiz 2 282 700 va hokazo summa bo'lar ekan. Endi boshqa yoqilg'i bilan ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Boyagi gaz расход i mabodo 1 kub gaz o'rtacha 9 kilovat energiya beradi deb hisobga olganmiz. Endi elektr energiya bilan bo'lsa, 1 kilovat elektr energiya 1 kilovat issiqlik beradi, agar котёл imiz электрический oddiy котёл bo'ladigan bo'lsa. O'sha qiyosda hisoblab olganmiz. 24 kilovatlik котёл imiz 1 soatda 24 kilovat elektr energiya расход qiladi va hokazo. Hammasini ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, bizani bir oylik elektr energiya bilan sarfimiz 21 milliondan oshiqroq, ya'ni 21 530 ming xarajat bo'lar ekan. Tushunyapsizlarmi, gazga nisbatan necha barobar xarajat bo'layotgan? Endi keyingi yoqilg'i bilan ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Ko'rayotganinglar, ko'mir bilan hisob kitob qildik. Ko'mir bilan ham 1 kilo ko'mirimiz 6200 kilokaloriya energiya berar ekan deb hisobladik. Xullas, umuman olganda 7210 vatt energiya berar ekan. Qo'pol qilib aytsa, 702 kilovat energiya berar ekan 1 kilo ko'mirimiz. Hammasini mana shunaqa hisob kitob qilib chiqdik. Bir oyda agar o'sha uyni gaz bilan emas, ko'mir bilan isitadigan bo'lsa, 2 420 ming so'm расход qilar ekanmiz bir oyga ko'mir sarfiga. Undan tashqari, pelet bilan har xil qirrindilarni mana shunaqa presslangan bo'laklari bilan, ya'ni qisqa qilib aytganda, pelet bilan issiqlik olish xuddi shunaqa hisob kitoblar bilan chiqyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, hamma hisob kitoblarni yozib chiqqanmiz. Rossiya peleti orqali mana shu hisob kitoblar amalga oshirilgan. Boyagi ko'mir bilan, elektr bilan ozgina farq qilishi mumkin yoqilg'iga nisbatan. Bir oyda pelet uchun, qo'pol qilib aytsa, 10 368 ming so'mlik расход qilar ekanmiz. Uyimizni pelet bilan isitmoqchi bo'lsak, aynan uyimizni issiqlik yo'qotilishi 24 kilovatga teng bo'lsa. Undan tashqari, ko'pchilik aytishadi, propan bilan uy isitsam bo'ladimi deb. Albatta bo'ladi. Uni hisob kitoblari bo'lsa, mana shunaqa quyidagi hisob kitoblar orqali chiqadi. Ya'ni 9 450 ming so'm oqibatida uyimizni isitsak bo'ladi. Ko'rayotganinglar, bir xil uyga bir xil issiqlik yo'qotilishi bilan hisob kitoblar asosida hisob kitob qilib chiqqanmiz. Keyingi yoqilg'imiz bizada тепловой насос. Тепловой насос hisob kitob talab qiladigan qurilma. Hozir buni hisob kitobsiz oddiy yoki elektr yoki газовый yoki peletli котёл ga nisbatan qo'yib yuboradigan bo'lsak, to'g'ri bo'lmaydi. Misol uchun, hozir bizada Toshkentda, O'zbekistonda ommaviy ravishda qo'yilayotgan тепловой насос larimiz minus haroratga o'tgani sari foydali ish koeffitsiyenti, ya'ni КОП degan o'lchov birligi bor, o'sha narsa tushib ketaveradi. Biza hisob kitob qilib olganmiz minus 12 daraja haroratga nisbatan. Boya tushuntirib o'tdik, газовый котёл dan, ya'ni gazdan 1 kub gaz tiqsak котёл imiz ichiga, qo'pol qilib aytsa, 9 kilovat energiya berar ekan. Электрический котёл imiz bo'lsa, 1 kilovat elektr energiya tiqsak, 1 kilovat issiqlik energiyasini berar ekan. Mana bu тепловой насос imiz bo'lsa, biza minus darajaga nisbatan hisoblayapmiz. O'zi ko'chada taxminiy gaplar bor, тепловой насос ichiga 1 kilovat tok tiqsang, 4-5 kilovat energiya beradi deb. Lekin u daraja ko'chani harorati past haroratga tushib ketaveradigan bo'lsa, endi qo'pol qilib aytsa, bu yerda hisobladik, minus 12 darajaga tushib ketadigan bo'lsa, 1 kilovat tok tiqsangiz, 2 kilovat energiya berar ekan. Bu hamma hisob kitoblaringiz газовый котёл yoki электрический котёл ga nisbatan to'g'ri bo'lavermaydi. O'shani mana shu yerda hisob kitoblar asosida qilib chiqdik. Kimgadir mana shu savollar bo'yicha shubha yoki qo'shimcha savollar bo'lsa, kommentariyaga o'zinglarni fikringlarni yozib qoldiringlar, yana ko'rib chiqishga harakat qilamiz.. Aynan mana hisob kitoblarni тепловой насос yoki boshqa qurilmalarni pasportiga nisbatan hisoblab chiqqanmiz. Тепловой насос hisob kitobiga o'tamiz. 24 kilovat energiya olish uchun тепловой насос imizga 12 kilovat soatiga tok berar ekanmiz. Shunda bizga 24 kilovat energiya berar ekan. Yana eslatib o'taman, bu hisob kitob -12 darajaga nisbatan hisoblangan. Misol uchun, 24 kilovat energiya olishimiz uchun men qo'yyapman bu joyga 50 kilovatlik тепловой насос. O'shanda menga тепловой насос im 24 kilovat toza energiya beryapti. Xuddi shunaqa elektr sarfi orqali. Va hokazo hammasini hisoblayapmiz. Тепловой насос bilan 9 450 ming so'm расход qilar ekanman yoqilg'imga, ya'ni elektr energiyaga. Endi bizga xulosasi kerak. Xulosani ko'ryapsizlar. Agar uyimizni issiqlik yo'qotilishi 24 kilovat bo'lsa, gaz bilan 2 282 ming, elektr bilan 21 million, ko'mir bilan 2 420 ming, тепловой bilan 9 450 ming, перед bilan 10 million, propan bilan 9 milliondan oshiqroq summa yoqayotgan ekanmiz. Biz hamma hisob kitoblarni qilib chiqdik. Xulosa o'zinglardan, qaysi energiya bilan uy isitsanglar bemalol, расход i yoki расчет i qanaqa bo'ladi desanglar, xuddi shunaqa hisob kitoblar asosida bo'ladi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa yoki sizlarning yana qo'shimcha fikringlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol izohlarda yozib qoldiringlar. Esdan chiqmaydigan narsa, mana buni bosib, подписка bo'lib qolish esdan chiqmasin. Bizani kanalda bundan ham foydali videolarni kuzatib qolsanglar bo'ladi.